keyingi misolga o'tamiz tengsizliklarni isbotlash a guruh uchu bir quyidagi tengsizliklardan qaysilari ning barcha qiymatida o'rinli deb savol berilyapti demak bu tengsizliklarni soddalashtirib olamiz qavslarni ochish qoidalariga ko'ra tezroq yozamiz demak quyidagicha ko'rinishda ochiladi ikkinchi tomoni x kvadrat plyus to'qqiz x plyus yigirma bo'ladi va albatta tenglik ikkita tomonda bir xil ifodalar eyishib nol bo'ladi baribir qaysidir tomonga o'tgan eyishib ketadi o'n sakkiz katta yigirma degan narsa qolyapti bu narsa albatta xato demak qanday ik bo'lishimizdan qat'iy nazar balans buzilgan ya'ni bu narsa xato bu tezlik har doim xato ikkinchisini soddalashtiramiz x kvadrat minus yetti x plyus o'n ikki katta x kvadrat minus yetti x plyus o'n demak o'n ikki katta o'n balans bor nima bo'lgan taqdirda ham har doim to'g'ri balans De, ya'ni har doim to'g'ri bu keyingisi to'qqiz x kvadrat minus yigirma to'rt x plyus o'n olti katta nol bu narsa demak uch x minus to'rtnig a kvadratini beradi va bu narsa har doim emas qo'shnd to'qson to'qqiz foiz to'g'ri bo'ladi chunki kvadrat noldan katta ammo bitta istisno bor qavzni ichi 0 bo'lib qolganda bu 0 bo'lib qoladi shunda xato demak har doim to'g'ri emas Keyingisi soddalashtiramiz demak evet, keyingisi x kvadrat minus o'n x plyus o'ttiz katta x kvadrat minus o'n x plyus yigirma to'rt i̇şte, tomonda toshlarni olib tashlaymiz o'ttiz katta yigirma to'rt har doim to'g'ri balans demak har doim shu tomonda bu har doim to'g'ri demak ikkinchisi bilan to'rtinchisi har doim to'g'ri bo'lar ekan demak bizda bunday javob ikki to'rt d javob bo'ladi